portfel deraza tokchasida turardi. Bola xayolan portfel bilan shivirlasha boshladi. Sen hech nima bilmaysanmi? Bobong nega buncha g'amgin? Uning gunohi nima? Bugun nega u kechikdi? Nega ola boshni egarsiz minib bordi? Axir hech qachon bunday bo'lmagandi-yu. Balki u o'rmonda bug'ularni ko'rib qolib, ushlanib qolgandir. Ehtimol, hech qanday bug'i yo'qdir. Bu yolg'ondir. Unda nima? Nega bo'lmasa gapiradi? Agar u bizni aldagan bo'lsa, shohtor ona bug'i qattiq ranjiydi-ku. Oq kema. Assalomu alaykum. Hurmatli do'stlar, bugungi videomizda buyuk qirg'iz yozuvchisi Chingiz Aytmatov qalamiga mansub Oq kema qissasi haqida suhbatlashamiz. Bola Issiqko'l yaqinida yashaydi. Uning uyi o'rmonlar ortida, hech kim yo'lamas joyda. Bu yerda 3 xonadondan boshqa hech kim yo'q. Ko'zi hammadan birinchi magazin mashinaga tushdi. Yugurganicha ularni ogoh etishga shoshildi. Yo'lda u sevimli toshlarini, tuya, bo'ri va tankni ko'rdi. Ular bilan suhbatlashishga hozir vaqti yo'q. Bu 3 xonadonda bobosi Mumin chol, uning xotini O'gay buva, Beki xolasi, uning eri O'rozqul va Said Ahmad hamda uning xotini Gulchamol yashardilar. Mumin cholning 2 qizi bo'lib, biri bolaning onasi, biri esa Beki xolasidir. Mumin chol magazin mashinadan 7 yoshlik nevarasiga portfel olib berdi. Negaki kuzda u maktabga boradi. Bolakay portfel bilan inoq bo'lib qoldi. Durbinni olib tog' tepasida har doim kuzatadigan oq kemani ko'rish uchun ketgandi. Bola portfeliga oq kemani ko'rsatishga harakat qilardi. U nogoh portfeliga ota-onasi haqida so'zlab berarkan xayolda shunday tasvirlardi. Onasi shaharga ko'chib ketgan, tikuv fabrikasida ishlar, 2 qizi bo'lib, bir xonada yashardilar. Otasi esa kemada matros bo'lib ishlar. Har choq kemada qaytganida xotini va 2 bolasi uni kutib olardi. Bola bu so'zlarni bobosidan eshitgan edi. Uning xayolida shu oq kemada dadasi bor edi. Bola baliq bo'lib suzishni, oq kemada dadasi bilan uchrashishni, unga barcha voqealarni gapirib berishni istardi. Bola kuzda maktabga qatnadi. Bobosi uni otda olib borib qo'yardi va olib qaytardi. Bobosi aytgan ertaklardan biri bu ona bug'i ertagi edi. Qadimda qirg'izlar Enasoyda yashaganlar. Ularni dushmanlar qirib tashlagan. Faqatgina bola va qiz o'rmonga ketib ulardan qutulib qolgandi. Lekin ularni ham o'ldirishga tushadi. Kampir ularni Enasoy daryosiga uloqtirmoqchi bo'lganida ona bug'i ularni qutqarib Issiqko'lga olib qaytadi. Bu yerda qirg'iz xalqi qaytadan rivojlanadi. Yillar o'tib, ular marhumlar qabriga bug'i shoxini qadashni urf qiladilar. Shu ondan barcha bug'ularni qirib boshlaydilar. Bunga chidolmagan ona bug'i o'z farzandlarini olib, bu yerni tark etadi. Bola bu ertakni portfeliga ham aytib bergandi. Tez orada Issiqko'lga bug'ular qaytadi. Buni dastlab Mumin chol, so'ng bola ham ko'radi. Bola hayratlanib, xayollar og'ushida bug'ular bilan doim birga bo'ladi. Bir necha kundan so'ng Mumin chol O'rozqulning buyrug'i bilan bug'uni otib o'ldiradi. Bug'u kallasini ko'rgan, uni chopayotganda bug'uning ko'zi oqib tushganini ko'rgan bola hammadan nafratlanar va baliq bo'lib suzib ketishga otlanardi. U oq kema tomon suzib ketishini, bu yerga sira qaytishni xohlamasdi. Bobo o'z og'zi bilan aytgan ertakda qabrga bug'u shoxini sanchishni odat qilganini aytarkan, endi Mumin cholning qabrida ham bug'u shoxlari turishi muqarrar edi. Buyuk yozuvchi shu bir bola nigohida dunyoga boqadi va bu dunyoda insonni chuqur o'yga toldiruvchi kirdikorlarga to'la ekanligini ko'rsatib beradi. Ehtimol yozuvchi ushbu asari orqali bu dunyoning oq kemaga o'xshagan pok va to'kis bo'lishini istagandir. Shu tariqa oq kema qissasi haqida tayyorlangan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang.
biz sizni xursand qilishda davom etamiz.